Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Uzun tumani Yangi Kuch mahallasida bolalar massaj markazi o'z faoliyatini boshladi. Bu markazda bolalarga kerak bo'ladigan har qanday massaj turlarini taklif etishyapti. Biz hozir ichkaridagi sharoitlar bilan tanishib chiqamiz. Bolalar massaj markazini juda ham zamonaviy talablarga javob beradigan tarzda jihozlangan va malakali mutaxassislar tomonidan ishlar olib boriladi. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Xo'p, oliy ma'lumotga ega bo'lgan mutaxassislik diplomi turibdi va shu oliy ma'lumotli mutaxassisning egasi shu yerda ishlaydi. O'z faoliyatini birgalikda hamkasblar bilan olib bormoqda. Mana bu yerda sertifikat. Xo'p, mana bu yerda esa ish jarayonlari ketmoqda. Ushbu bolaga belgilangan massaj turlarini amalga oshirishmoqda mutaxassislarimiz. Ko'rishingiz mumkin. Hattoki bolalarni chalg'itish maqsadida o'yinchoqlar ham qo'llariga berib qo'yilgan va hech qanday og'riqsiz va qo'rqishsiz bolani massaj qilishyapti doktorlarimiz. Mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin. Bola quvnoq tarzda o'tiribdi. Hech qanday muammosiz. Har qanday o'yinchoqlar berilgan yosh bolalarimizga. Yosh bolalar uchun maxsus vanna ham mavjud. Yosh bolalarning qo'rqmasliklari uchun vannaning ichiga maxsus uy hayvonlari, hayvonlardan tashkil topgan plastmassa o'yinchoqlar va maxsus mevalar ham solib qo'yiladi. Ko'rishingiz mumkin. Bu ham davolash usullaridan biri hisoblanar ekan. Bola qo'rqayotgani yo'q suvdan. Hech qandaysiga noodatiy tarzda dizayn usullari bilan jihozlangan markaz hisoblanadi. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana bu yerda esa gullar qo'yilgan va sertifikat, diplomlar, bolalar uchun kerak bo'ladigan shampun vositalari, sovun, quritgichlar va hatto sochiqlar ham qo'yib qo'yilgan. Bularning hammasi gigiyena qoidalariga amalga oshirgan holda, rioya qilgan holda foydalaniladi. Hammasi bir martalik mahsulotlardan tashkil topgan. Ko'rishingiz mumkin bu yerni ham. Uyga borganda ham shu qo'llariga ko'p mashq qilasiz. Mashq qilaversangiz foyda beradi. Aqliy rivojlanishiga, mana bu talaffuzlar qilishiga, gaplarda. Barmog'ini mana shunaqasiga massaj qilasiz. Mana shunaqa bu qo'lni bu tarafga bu to'rtta barmog'ini tepaga qarab ochib, keyin 8 chizasiz. Uyga borgandan keyin 7 chizsangiz bo'ladi. Keyin har bitta barmoq bilan ishlov berasiz. Qancha ko'p shu barmoq uchlari bilan ishlasangiz, shuncha rivojlanishi yaxshi bo'ladi. Gapga kirishi ham, ko'p gaplaringizni tushunishi ham, chunki aqliy rivojlanish qo'limiz uchida bo'ladi. Shuning uchun odamlar, kichkina chaqaloqlar hamma o'sha narsani ushab-ushab ko'rib, dunyo tanishadi. Nevaramni bu ikkinchi marta olib kelishim. Ikki marta bitta gidromassaj olgan, bitta общий massaj oluvdi. Bu uchinchi marta olishimiz. Harakatlari yaxshi. Rahmat shu qizlarimizga. O'yinchoqlar bilan o'ynadi, yaxshi massaj olgandan beri. Narxlari ham o'ziga nima emas, og'irlik qilmaydi, bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Biz Baby Spa Lux markazini 2 oy mobaynida yuritib kelamiz. O'zim oliy ma'lumotli vrach hisoblanaman. Medinsi tamomlaganman. Ham shu yerda massaj qilaman. Asosiy massajchi hisoblanaman. Biz bu yerda har xil massaj turlarini qilamiz. Eng yangilik bo'lganidan bittasi gidromassaj. Hozir juda tanilgan gidromassajimiz bor. Umumiy professional massaj qilamiz. Undan tashqari nevrologik, ortopedik massajlarimiz bor. Undan tashqari fizioterapiya turlari bor. Elektroforez, parafin, darsanval qilamiz.
duduqlanib, gapirishi kechikayotgan bolalarga operatsiyadan keyingi jarayonlarda qilinadigan logopedik massaj ham qilamiz. Bizda hozirgi paytda chegirmalar qilganmiz. Har bir oiladan 2-ta, 3-ta farzandlar uchun kattaroq chegirma qilamiz. Narxlarimiz qulay shu regionga moslashtirib qo'yganmiz. Malakali massajistlar ishlaydi. Shu Baby Spa Lux markazimizda bolalar uchun hamma sharoitlar bor. Xonani issiq qilib qo'yganmiz. Mana mana shunaqa vannalarimiz bor, yuring sizlarga ko'rsataman. Mana shunaqa vannalarimiz bor, oxirgi texnologiyada ishlangan, Xitoydan olib keltirilganmiz. Bularda ham aero havo pufakchalari yordamida hamda suvni to'lqinlashtirish oqibatida massaj qilib beradi suv ichida. Bu rosa neurologik kasallarga juda foyda beradi. Tonusi bor bolalarga tonusini yumshatib beradi. Har bir muolajamizdan keyin, suvli protseduramizdan keyin bolamizni olib nima quritib, sochlarini fenlar quritib beramiz. O'zimiz sochiqlar bilan, odnorazvi trusikchalar bilan ta'minlaymiz. Yog'lar olib kelib qo'yganmiz. Bolangiz bilan hech narsa olib kelmaysiz. Hamma narsa o'zlarimizda bor. Sharoitni yaratib qo'yganmiz. Ha, keyin aytishim kerak, agar shu uzun 24 kanaldan kelsangiz, yana alohida qo'shimcha skidkalar qilib beramiz. Bundan tashqari bizda bolalar uchun o'yingoh bor, keyin ko'rsataman. Mana futbolda LFK mashqlarini bajaramiz. Ortopedik kovriklarimizda bolachalarimizni yassoyoqligida, boshqa bir kasalliklarda yurg'izdirib, shunda mashqlar qildiramiz. Undan tashqari o'yinchoqlarimiz bor, bolachalar o'ynashi uchun ham sharoit yaratib berib qo'yganmiz.